Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Navruzbek Uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalarimiz. Qo'y ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari hamda mana bunday tozaqonli arashan, haqiqiy mana bunday yiltir sovliq ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyat Tepaqo'rg'on arzonchilar o'ptimchilar qishlog'idamiz akalar. Bittadan laykni bosib turinglar. Bugun, akalar, hafta kuniga shanba, 2026-yil 25-iyul. Navruzbek kanalingizda bunaqa lider arashan sovliqlarni kim chiqaryapti desalaring, o'tgan safar ham qo'ydi narxlarini yo'lida qilib, zo'r qilib qo'yib bergan do'stimiz Oyatullo do'stimizni mini qo'y fermalaridamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib turinglar. Assalomu alaykum, Oyatullo. Oldingizmi, Norzbek? Charchamasdan. Ha, Bugunga yaxshi. qo'yni удар laridan chiqarib beramizmi? Arashan sovliqlarni liderlaridan, elitalaridan olib kelib qo'yganmiz. Haqiqiy удар laridan yetib kelgan akalar. Oyatullo, birinchi partiyamizga soni nechta dona? Bu yerda soni nechta dona endi birinchi partiyamizga? 10 dona, Navruzbek. Soni 10 dona. 7 ishni sog'lomliklarini nima deymiz? 7 ish sog'lomliklarga javob garantiya beramiz. 7 ish sog'lomliklariga xudo xolasa bir hafta garantiyasini berasiz, a? 2 haftaga ham doring. 2 hafta ham do'ramiz, a? Ha, 2 hafta. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 2 hafta, bir hafta emas, yarim hafta emas, 2 hafta akalar, 2 hafta garantiyalari beriladi. Soni 10 dona. Yoshlari qanaqa buni, Oyatulloh? 2 tish, 4 tish. Yoshlari 2 tish, 4 tish. Bu jonivorlarni qaranglar. Haqiqiy suluvlaridan, asallaridan, go'zallaridan olaman degan obunachilarimizga. Qo'yganmiz. Haqiqiy chiroylilaridan, Oyatulloh. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi buni qiziq joyi baribir sizga ham, bizga ham narxi. Narxini bitta Oyatullohdan gaplashamiz. Hammasini bir joyga zo'r qilib qo'yib beradilar. 7 Oyatulloh milliondan qilib beraveraman. 7 milliondan ketaveradi. Bo'ybostlari qanaqa bulardi? 80. Bo'ybostlari 80, плюс минус yo'q. Xudo xolasa xotirjam 80 ga olishaveradi. 80. 80 ga olaverasizlar akalar, 7 ish sog'lomlik, hamma tomonlama garantiya. Navruzbek, shuni bitta obunachi olsa, yo'lida qilib, chiroyli qilib narxlarni ham kelishtirib beramiz. Oyatulloh, endi bularni narxida hamma gap. Narxini borib yo'lida qiling, bitta gapiring chiroyli qilib. Misol uchun, mana shu qo'ylar o'zingiz ham bilib turibsiz, 7,5 million so'm, 7 million so'm sotilyapti. To'g'risi gap. Siz bitta narx ayting, yo'lida bo'lsin. Millionga o'ta go'zal narx bo'ldi-yu, sizni obunachilaringizga Endi hamma yerda ham sotilyapti 7 million, Oyatulloh. Sizni obunachilaringizga 100 100dan like kommentga o'tib beraveramiz. Like kommentga 100 100dan. Ha. 6 million 800 ming so'mdan 10 donasi bir joyga ketaveradi, ha? Ha, ketaveradi. 10 donasi bir joyga ekan. Bir qo'rata aka. Bitta baraka qilib qo'yinglar, telefon qilsa xayr sunnat Xayr qilib berasiz. sunnat qilib o'zimiz ag'ini kelishib olamiz. Bar baraka. Hurmatli obunachilar, 6 million 800 ming so'mdan telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Mana bu sovliqlar nima deyapti akalar, bu to'nini qaranglar. Bunaqa yaltiroq, bunaqa цвет dagi qo'ylarda, akalar, 6 million 800 ming so'mdan chiqqan yo'q. Bor gapni gapirish kerak. 7 million so'm shunaqa sotilyapti mana shu qo'ylar. Lekin bizning kanalda mana 200 ming so'mdan bo'lsa ham arzon bo'ldi, akalar. Obuna bo'lib, laykni bosib qo'yinglar. Oyatulloh, bundan keyingi qanaqalari? Bo'g'ozlaridan ham bormi? Keyingi partiyamizga sovliqlanib bo'g'ozlaridan kelgan, Navruzbek. Sovliqda bo'g'ozlaridan. Like kommentni bosib turishsa, ularni ham narxlarini ancha tushirib yuboramiz. Yo'lida bo'ladi, ha? Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Bundan keyingi partiyalarimizga bo'g'oz sovliqda haqiqiy zo'rlaridan, tozalaridan chiqadi. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyalarimizga, akalar, mana bunday naq-naq bo'g'oz sovliqlardan chiqdi, akalar. Oyatulloh, bu yerda necha bosh? 5 dona, Navruzbek. Soni 5 dona, 7 ish sog'lomliklariga nima deymiz bular? Garantiya beramiz bir hafta, o'ylanmassin. Oyatulloh, bo'g'ozligiga ham garantiya beriladimi? Foiz garantiyasi bor, hamma yo'g'iga. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz qisirligiga, akalar, bo'g'oz garantiyalari beriladi. Hammasi bo'g'oz bu 5 donasi ham. Ha, hammasi bo'g'oz. 5 donasi ham, akalar, bo'g'oz, 7 ishda sog'lomliklariga garantiya. Garantiya. Oyatulloh, buni bo'ybostlari qanaqa? 80 плюс, 85 gacha. Bo'ybostlari 80 плюс, 85 gacha. Hop, 80 pastida emas, omon. 80 ni pastida yo'q a? 80 ligichi? 80 ligi ham yo'q a? Yo'q. 80 ligi ham yo'q. Baland. Yoshini nima deymiz, yoshini? Ikki tish. Ikki tish, buni ichida ikki tishi bo'lmasa kerak, Oyatulloh, yo ikki tishi ham bormi? Bir hazillashib qo'y dedim-da, Navruzbek. To'rt tish, bitta olti tishi bor. To'rt tish, bitta olti tishi bor. Hop, to'rttasi to'rt tishdan, xil kelganini qaranglar. To'rttasi to'rt tishdan, bittasi ikki tish, olti tish, ha? Ikki tish deb adashib ketdim, obunachilar. Endi chapcha xato kamchilik endi parvo qilmaysizlar, laykni bosib qo'ringlar, muhimi narxi arzon Birinchi bo'ladi. partiyada go'zallaridan bor edi ishlarni. O'shanga adashyapmiz, Navro'zbek. Aytlar, buni narxi nechi puldan bo'ladi? Narxini yo'lida qilib beramizmi? Narxini Bitta gapiring, yo'lida qilib, arzon qilib gapiring. Arzon bo'lsin ta muhimi. Nechi puldan qilib beramiz? Bitta narx aytding, bo'ldi. 8 milliondan ketaveradi. 8 milliondan ketaveradi. Ha. Telefon qilgan akalarimizga Ayrini o'tib beramiz. Ayrini o'tib O'ylab beriladi. o'tirishmasin. Gap yo'q. Oyatulloh, shu yerda 100 mingni o'tib qo'ying. 7 million 900 dan qilaylik. Yengil Faqat barakasini bersin. obunachilar taraf Yo'q, gap unda emas. bo'larkan. 7 million 900 dan mana. Bar baraka. Siz obunachilaringizga 7 million 900 mingdan. Bar baraka. Hurmatli obunachilar, 7 million 900 mingdan telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Bo'g'oz sovliqlarimiz, akalar, xudo xolasa garantiyalari beriladi. Telefon qilib aloqaga chiqinglar. 7 ish sog'lomlik, hamma tomonlama garantiya. Hurmatli obunachilar, Oyatullohga telefon qilib qo'ralariga kelaverasizlar, akalar. Hop, qo'ylar ko'p, bundan tashqari ham bo'g'oz sovliq, qisir sovliq, qo'zi hammasidan bor ekan. Lekin biz, akalar, shu partiya bilan tamomlaymiz. Nimaga desalaring, качество buzilib, qorong'i tushib qolganligi uchun, akalar, e'tibor qilmaysizlar. Shuning uchun yakunlaymiz. Hurmatli obunachilar, Qo'llab quvvatlashib turishsa, hop, zo'rlari chiqadi. Zo'rlari chiqaveradi. Hurmatli obunachilar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bugunga mana shular edi. Tavsiya qilaman, arzon bo'ldi. Telefon qilib aloqaga chiqaveringlar. Oyatullohga ham gap yo'q, otangga rahmat, Oyatulloh, deb yozib ketishni unutmaymiz.